Haqiqiy мрамор toshchi usta akamizdan chiroyli лайфхак lar, qanday kesib, qanday yopishtirish yo'llarini bitta ko'rib o'tamiz. Ustagalar, ishga bitta laykni tirsillatib qo'yaverasizlar. 90 gradus burchak chiqarishlarni ham chiroyli ko'rib, краска larni, клей larni chiroyli qilib surkashlarni bitta bitta ko'rib olasizlar, go'niga qo'yishlarni ham. Ustagalar, qalay? Yoqqan bo'lsa, tirsillatib qo'yasizlar. Qanaqangi кафельный клей ishlatishni ham bitta ko'rib o'tasizlar. Kimga jo'natib qo'yishni bilasizlar, ustagalar. Tirsillatib jo'natib yuboramiz, layklarni banglatib tashlaymiz. Haqiqiy qo'li gul ustakamiz. Burchaklardan qaranglar, sayqallab, chiroyli qilib germetiklar surkab, o mazzani ustakalar, bunaqa ustalar juda noyobda. Ishni ko'ringlar, o go'niga yetishini qaranglar, ovozini qaranglar, ustakalar, buni vau. Haqiqiy qo'l mehnati.